2023 yil 17 fevral kuni soat 13:45'larda Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani hududidan o'tuvchi 4K278 avtomobil yo'lining 51 kilometrida haydovchi Nexia rusumli avtomobilni yuqori tezlikda boshqarib ketib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng tomonidagi adirlikka ag'darilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada haydovchi olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. 2023 yil 19 fevral kuni soat 10:30'larda Xorazm viloyati Tuproqqala tumani hududidan o'tgan A380 avtomobil yo'lining 526 kilometrida haydovchi Cobalt rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, rul boshqaruvida uxlab qolishi oqibatida boshqaruvni yo'qotib, yo'l chetidagi adirlikka ag'darilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada haydovchi olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. Avtomobil yo'lovchisi, haydovchining turmush o'rtog'i esa tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan.